Assalomu alaykum, hurmatli qishloq xo'jalik xodimlari. Mana ko'rib turganingizdek, тележка sotiladi. Ta'mirlangan, ramasida сварка yo'q. Balonlarni ko'ring. 10 tonnalik Isuzu baloning mashinaning balonlari qo'yilgan. Yangi, без камер. Ishlar kuzovlarichi? Kuzovlari ham hammasi ta'mirlangan. Краска dan chiqqan, ichkarisini ham ko'ring. Mana. Парковка joyi bormi? Ha. Hamma joy joyida, Парковка bor. Парковка lar bor, mana. Hov, nimani qo'ymabsiz-ku? Ishlaydi. Tortqi setkalarga. Qo'yiladi. Narxi 35 million. Kelishamiz. 35 million. Ko'ring, havas qiling. Ha, брезговик qo'ymabsiz orqasiga, Ha, usta. qo'yiladilar. Komplekt qiling ularni. Biroq odamlar vaqtini olmang Balonlar ko'rasiz. yangilar. Mana bu ko'rib turgan тележка ngiz. Setkalari bor. Balonlari yangi. Isuzu balon qo'yilgan. Narxi? Narxi 20 million. Setkalar bormi? Bor setkalari. Hamma joydan remont qilingan setkalari? Joyida. Ramasini сварка joyi. Bor, сварка si bor. Mana. Ha, shu yerda bor, ha, сварка si. Ha, Narxi сварка si. qancha buning? 20 million deydi. Keyingisi. Buni balon qo'ymabsiz-ku bunga. Ha, endi balonlarni ko'rsating. Nechta? Bu прицеп a? Mana bu тележка miz, прицеп, тележка. Balonlar qo'yiladi. Yangi Mana bu qo'y. Balon, ha? Yangi qo'yib berasizmi? Yangi qo'yaymi, eski? Yangi. Yangi balon qo'yamiz, Isuzu balon. Ha, ko'na balonlar yurmaydi. Ha. Qancha narxi? 15 million. 15. Ramasini сварка sini ko'rgazing. Сварка yo'q ramada. Ya bor, nari yoqda bor. Nari yoqda bo'lsa ko'ring. Nari yoqda bu yerda bor ekan сварка si. Ana ramasini сварка si shu yerda bor. Muloqotda aytasiz. Следующий. Endi qaysi? Mana прицеп laringizni ayting aka. Qancha bo'lyapti? Bu 7 million desak bo'ladi, ustoz buni. 10 million. 10 milliondek. Mana 7 millionga beramiz. Buning ramasida сварка si qayerda bor? Ramasida сварка bor, ta'mirlash kerak buni. Bu ta'mir talab bu. Ta'mir talab тележка. 7 million. 7 millionni beramiz mana. Ziyod ishi yo'q. Yana прицеп lari qayerda bor? Ha, bu yerda bor. Bu прицеп qanchaga berasiz, ustoz? Qancha? O'ldi. Traktoringiz nechi so'm, bu traktor sotiladi? Uni traktor 60 dedimiz ekan. Bu прицеп ingiz qanday, ustoz? Прицеп yaxshi, normal, рабочий. Ta'mirlash kerak. Qancha deysiz buni? 10 million. Bo'ladi, Ishi bo'ladi. bor, ta'mirlash kerak, eski. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ldi. Endi qaysi? Yana bu yerda ham bitta прицеп ingiz bor, ustoz. Endi o'zi.